Ayrim vaziyatlarda yo'lovchi tashish bilan shug'ullanuvchi ko'plab haydovchilar chap tomondagi tasmalarni egallab harakatlanib ketayotgan vaqtida yo'lning o'ng tomonida taksi kutib turgan piyodani ko'riboq boshqa haydovchilarga xalaqit berish mumkinligini inobatga olmasdan kutilmaganda xavfli vaziyatni yuzaga keltirib o'sha piyodaning oldiga to'xtashga harakat qilishadi. Yo'l harakati qoidalarining 47 bandiga ko'ra harakat yo'nalishini o'zgartirmoqchi bo'lgan haydovchi avvalo boshqa haydovchilarga ya'ni undan orqada bo'lgan, yon atrofida bo'lgan, undan o'zib ketishni yoki quvib o'tishni boshlagan haydovchilarga xalaqit bermasligiga ishonch hosil qilish kerak. Video tasvir video jarima dasturiga kelib tushgan, mas'ul xodimlar tomonidan holat o'rganilib, qoidalarni chetlab o'tgan, xavfli vaziyatni yuzaga keltirgan haydovchiga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128.5 moddasi 2-qism tartibida bazaviy hisoblash miqdorining 10 baravari miqdorida jarima belgilangan. Barcha haydovchilardan, ayniqsa yo'lovchi tashish bilan shug'ullanuvchi haydovchilardan yo'llarda belgilangan tartibga, qoidalarga rioya etgan holda xavfli vaziyatni yuzaga keltirmasdan ehtiyotkorlik bilan harakatlanishlarini so'rab qolamiz.